Bismillah. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Sputnik Farangiz do'konida ikki qavatli 200 metr kvadrat bo'lgan hovli joy chiqdi. Xohlasangiz, пожарный ход, xohlasangiz, пожарный ход emas, gulxo'y tarafini olsangiz ham bo'laveradi. Hamma joy qulay, ko'chalari yaxshi, hurmatli obunachilar. Sputnikdan so'ragan obunachilar uchun zo'r variant. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Ya'ni gaz точка lar oldindan o'tibdi, свет lar ham daqil turibdi. Oldinda gulotozlari bor, полностью qo'yilgan, стяжка qilingan, колодец lar chiqqan, hatto toshlar ham tashlab qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Mana shu ingrizib, naviy sotib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Xohlasangiz, пожарный ход qo'ying, xohlasangiz oldina qo'ying. Hamma joy qulay, hurmatli obunachilar. Orqa tomondan ham garaj etib qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Fasadlarni aytib o'tamiz. Shiferni обшивка etilgan, alikabond etilgan, балясина lar qilingan, balkonni ega ekan. Qani, bismillah deb boshlaymiz, xudo xohlasa. Bir chetdan tanishib, hatto eng so'qqilarni расщепка etib qo'yibdi ekan. Aynalari qo'yilgan, счётчик lar taqilgan. Ступенька lar qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Giraverish yerimiz o'ng tomonimizda avtomatlar qo'yilgan. Chap tomonimizda kafel urilib, ya'ni умывальник lar taqilgan. Hatto suv счётчик lar ham qo'yilib turibdi, tayyorlab nasoslargacha. Qarashli akfa aynalar qo'yilgan. Отопление mizda amir ekan. Hatto sirkulyatsiya nasoslar ham qo'yilgan. Ya'ni polni cheklab bo'lsin, ko'rishingiz mumkin. Balandligini. Потолок imiz gipsokardondan shakl berilgan, шпаклёвка urilgan. Natija emas, hamma o'zi e'tibor etamiz. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha. Profil registrlar qo'yilgan. Bu yerimiz yana hatto antenna joyi tashlab o'tilgan, ko'p odam antenna joyi tashlanadi. Bu hamma o'zine e'tibor berdi. Xohlasangiz fon, xohlasangiz обои, xohlasangiz оттечение, венецианка. Xohlasangiz remont неоклассика mi, xohlasangizni qilsangiz bo'ladi. Bu yerda yana galogen точка ham tashlab o'tibdi. Shuni taqib galogen tashlasangiz dim chiroyli bo'ladi, xudo xohlasa. Eshiklarimiz нормальный eshik, dim qimmat emas, dim arzon emas, o'rta hol yarim eshiklari qo'yilgan. Bu yerimiz zal qismimiz, zalimiz 3,6 metr, hurmatli obunachilar. Balandligi 2,90, salkam baland ekan, baland ekan. Полностью hammasi pollar laklanib chiroyli bo'lib turibdi, hurmatli obunachilar. Bu yerda gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Mahalla tinch. Bu yerda yashagan odamlar biladi. Eshiklarimiz akva eshiklar qo'yilgan. Bu yerimiz yana profildan отопление ga qizib turibdi issiqqa. Bu yerda har ehtimolga qarshi Ariston, умывальник, vanna avvalo xili svetslar ham yaxshi bilan qo'yibdi. Har taraflama qulay. Elektron дымоход lar qo'yilgan. Потолок imiz plastik ekan, unitazlarimiz ham qo'yilgan. Bu yerimiz zina joyimiz, oshxonamiz, спальня miz. Bu yerga qaytamiz hozir. Bu yerimiz спальня ni tanishtirib o'taman. Спальня miz 3,5 4 salkam. Bu yerimiz bog' qismi, garaj deb aytib edim. Garaj, bu yerimiz yozgi hojatxonamiz. Profildan qilingan. Baland edib, шпаклёвка ni chiqarib qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz запускать laqlangani patsatni meni juda qo'ysa bo'ladi, hurmatli obunachilar. Eng balandligi ham yomon emas. Eslasana gap yo'q. Bu yerimiz yana polni fartuqlar urilgan, suv точка lar, kanalizatsiya точка lar, gaz точка lar tushgan. Bitishga joyi разведка tashalgan. Коробка lar ham bir emas, ikkisi bor ekan. Bu yerimiz bog' qismimiz bilan tanishtiramiz. Yaxshisidan qo'yilgan. Bu yerimiz garajning orqa tomonidan kirib ko'rasiz. Bu yerimiz yozgi hojatxona. Darvozaning ochiladi. Hovli joyimiz orqa tomondan ko'rinishi, hurmatli obunachilar. Ham пожарный ход ulgurib qolingan, buni пожарный ход har yoqdan chiqib turadi. Narxi ham shkoland baho. Bu yerimiz eng пожарный ход imiz. Yonimizdan quyilgan ekan, bu yana dashт to'kilgan. Zo'r joyimiz umuman gap. Bu yerdan garaji, yon tarafdan avtolar o'xshaydi. Ikkinchi joy uchun joyimizda gap bo'lishi. Fundamentlarni ham ko'rishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. Подушка lari, fundamentlari baland etib olingan. Bu yerimiz otiz, xohlasangiz meva eking, xohlasangiz gul eking. Topchan qo'ying bu yerga, chiroyli навес etib, o'zingiz xohlaganday etib foydalansangiz bo'ladi, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, ikkinchi qavatga. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas. Kelib savdolashib olaverasizlar. Joy yaxshi. Dokument joyida bo'lsa, hamma o'zi normal bo'ladi, xudo xohlasa. Bu yerimiz спальня usti, спальня plita bilan bosilgan, laminat pol turibdi. Yuqoridan ham kuzatish mumkin. Bu azon emas, arkasida joyi. Bog'i. Bu yerimiz yana bir спальня, kattaroq bu. Adashmasam 4'e 4,5 bu. Bu yerimiz katta, hurmatli obunachilar. Bu yerni endi kamida bir 4,5 metr bor. 4,5 metr deydi, bir 9 metr bor kamida. Bu yerimiz yarim eshik bo'lgan zal bu yer. Bu 3 emas ekan, hurmatli obunachilar, katta ekan bu zal. 3 emas. 3:30 bu. 3:30'a 6 metr. Bu yerimiz yine zal qismimiz yuqoridagi. Bu yerimiz balkon. Balkonimiz yine katta, hurmatli obunachilar. 1, 2, 3, 3 3 ekan balkon. Katta. Bir ko'z qo'yasidan bir 6 odamlik hazratib choy ichib o'tirasiz, setga tashlab. Umuman joyi gap bo'lishi mumkin emas, sening pazani xud. Fan qilingan. Eng asosiy narxi, hurmatli obunachilar, narxini keladigan bo'lsak 800 million so'm kelishiladi. Sotuvchi ham aytgani bo'lmaydi, oluvchi ham aytgani bo'lmaydi. Kelishilgan holda bo'ladi hamma narsa. Keling, savdolashing, ustida kelishib olavering. Прямой egadan xohlasangiz egasini nomerini berib beramiz. Bizlarga murojaat qilsangiz ham hech qanday bizlar sizni og'irlik tashlamiz, qayta variant kuzatsak kuzatamiz, arzonroq qilib berishga harakat etamiz. Hamma o'zi o'rtada turamiz. Sizdan hech narsa olmaymiz. Hurmatli obunachilar. Kelinglar, ustida savdolashib olaylik. Hurmatli obunachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться qilmanglar, подписаться qilsin. Like bosib, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling. Kanalimizda yangi bo'lsangiz o'rganib qo'yinglar. Yangi videolarni ko'rib qolasiz. Xudo xohlasa, ko'rgancha yangi videolarni chiqarib turamiz. Salomat.